Eng katta bizda vabo bu sudlarda. Kim u sud raisiga vakolat berdi? Osmonda yurishga. MVDning ministrimdagi xiyonatchi bo'lib, birikda to'daga qo'shilgani uchun men uni vijdonim qabul qilmadi. U O'zbekiston ministri bo'lib yurib, pog'onda generalni, ikkita generalni olib tashladim. U o'yinlaringga yig'ishtir. Yangi bo'lgan bir paytlari janob rais yurtdi bu yerda. Men hozircha ulardan qani olish sud raisi. Qani ma'unlaring sen? Usmonov sen ham tur. Men mutlaqo noroziman. Hamma sendan ham, hamma butun elda oldida aytayapman. 3 oyda ichida hamma 4 ta o'ngam ishda olaman. Sen o'ylama tag'i sayladi-yu qo'yadi deb. Yo'q. Meni vakolat menga xalq bergan. Tamam, boshqa hech kim emas. Sizlar oyog'ing yerdan uzilsa, men seni insofli deb qo'yganman o'sha yerda. Daftarga senga olib kelib plus minus qilib berayotganini men ham eshityapman. Men senga aytishdi o'rtoq Ismoilov. U o'yinlaringga yig'ishtir. Umring uzoq bo'lmaydi. Ahmedbayevda hamma diplom olib, generallarini qaytib olib, bilasan qayerda yuribdi hozir. Ministr MVD sotqinligi uchun, xiyonatchiligi uchun. MVDning ministrimdagi xiyonatchi bo'lib, birikda to'daga qo'shilgani uchun men uni vijdonim qabul qilmadi. U O'zbekiston ministri bo'lib yurib, pog'onda generalni, ikkita generalni olib tashladim. General leytenantimish. Shuning uchun sen ham unutma. Nima uchun men bunday qattiq gapiryapman? Biz hozir aytyapmiz. Sudni tayinlashdan oldin u o'zi bordi, Andijonga bordi. 10 ta sudni olib yurib, 10 ta mahallaga olib bordi. Bironta mahallaning ahli yo faollari sud raisini tanimaydi. Tanimaydi. Kim u sud raisiga vakolat berdi? Osmonda yurishga. Kim? O'rtoq Usmonov. Sen ham bir qattiq qo'llab bergan. Menga ikkita uchta nomzod berganing menga ham yoqmayapti. Shuning uchun sudyalar mana shu jamoatchilik deganimiz sudni tayinlashdan oldin o'sha rayonga borib muhitini bilsin, odamlarni bilsin, odamlarning mentalitetini bilsin. Keyin marhamat men qo'l qo'yinglar deyman bo'lsin. Odam bilan ham nafas bo'lsin u sabuloqi. Qaror chiqarishimiz tarbiya-ku. U qamagan odam ham O'zbekiston fuqarosi-ku. U degan noinsof sudlarga mana 3 ta turibdi maun. Bir tiyinga qimmat emas. Men o'zim hali odam tarbiya qila olmayapman. Eng katta bizda vabo bu sudlarda. Shuning uchun mana eshiting sizlar tikka turib, mazkur sohadagi islohotlarni davom ettirish lozim. Shu maqsadda Oliy Majlis huzurida sud hokimiyati mustaqilligini ta'minlashga ko'maklashish komissiyasini tashkil etsa nima deysizlar?